Diqqat aholiga tezkor xabar. Endi O'zbekistonda bu ishni qilsangiz 10 sutkagacha qamalishingiz yoki 7 million jarima to'lashingiz mumkin. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Delikda erini asabini egovlaydigan ayol 10 sutkagacha qamalishi mumkin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 59 prim 2 moddasiga ko'ra, yuqoridagi huquqbuzarlik maishiy, ya'ni oilaviy zo'ravonlik sifatida baholanadi va ushbu harakatni sodir etgan shaxs vaziy hisoblash miqdorining 10 baravaridan 20 baravarigacha yoki 10 sutkagacha ma'muriy qamoqqa olinishiga sabab bo'ladi. Demak, erini asabiga tegadigan ayol 7 million so'mgacha jarima to'lashi yoki ma'muriy qamoqqa olinishi mumkin. Ushbu ma'lumotni kimga yuborib qo'yishni o'zingiz bilasiz. Videoga like bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin.